Shu yerdami? Ha, choy ich. Shundan bir telefon qilaman, telefoning o'chuv. Uyingga borsam, uyingda yo'qsan. Tinchmisan? Tinch. Bo'ladi. Bilaman, o'rtoq siqilyapsan. Aytmasang ham bilaman. Chunki qaysi erkak siqilmas ekan ishi yurishmaganida, qaysi erkak siqilmas ekan pulsiz qolganda. Shuni aytgin menga. Siqilayotganim yo'q, o'rtoq. He. Aldama mani. Bilaman, o'zingni yolg'iz his qilyapsan. To'g'risini aytsam, hozir sanga berishga pulim yo'q-u, lekin ozgina mehrim bor, o'rtoq. Bitta narsa so'rasam maylimi? So'ra. Yaxshimisan? Bo'ladi. Yomon emas. Bilasanmi, bir vaqtlar man ham bir yolg'iz qolganimda, siqilib qolganimda, shu bir dona "Yaxshimisan?" degan so'zga odam zor bo'lib qolar ekan. O'shandan bilaman. Siqilma, o'rtoq, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Siqilma. Yaxshi bo'ladi hammasi. Yaxshi bo'ladi.